Men obunachilarga ko'rib turganlaringizdek, o'zini materiallarini ham ishlagancha ishlatamiz, ha. O'zlarimizdan kelgan toza strapillarni urdik mi hammasini aynan. Shu shipirni qoqdik, zo'r bo'ldi. Xonadon ham moq to'ylarga giradi. Hamma shunday chiroyli bo'lib tursin. Amin Xudo. Bugun 7 aprel 2026 yil Xonqadamiz. Xonqada bizlara bir shunday obyekt kelib tushadi. Razmeri, ben razmeri 32 16. Ko'na joyimizni SB shipirlarni qo'parib tashlab, lis shipirdan urib beramiz hozir zamonaviy etib. Xonqali Baxtiyor usta bilan ishni boshladik. Video davomida sizlarga ish jarayonlarini ko'rsatib o'tamiz. Ne gap so'z Baxtiyor? Gap so'z yo'q, zo'r. Qarab boshlabsiz-ku? Xudo xolasa boshlab berdik havo. Evet, aynan qarab yanibsizmi biroz yerini? Havo betacha. Yarim taraf polni tushdi azbeslari. Hozir buni tushirsak, ertaga Xudo xolasa taxtalarni tushirib tashlaymiz. Niyat. Ko'p nelari taxtalar, strapillar yaxshi emas ekan yana. Tushirgan ekan, nam belli aynan. Baland ban taraf past ekan shipirni. Uni teyina ne o'rlading man? Parda olib o'rlading ozgina. Havo endi Xudo xolasa bu shu vaqtida shunday bo'lgan-ku yana. O'zi ko'rinib turibdi-ku, отдельный bo'lib ishlangan. Endi shunaqa Xudo xolasa 5 qator kalushni o'rdiramizdan splashlatib, bir butatib chiqaramiz buni. Bir bitta spashni Havo, chiqadi. bir havo dim chiroyli vaz bo'lib chiqadi. Areallari bilan hammasi ust qat bo'lib, cho'tki narsa bo'lib chiqadi bu. Ankaradagi proyektimizga keldik. Ish jarayonlarini ko'rmak bugun Xudo xolasa. Bugun Baxtiyor ham boshlab berdi buni. Taxlab qo'yibdi ekan yana. Ishlarni ko'ramiz endi Xudo xolasa o'zingiz bilan videoda. Taxlabsiz-ku buni? Boshlab berdik ishni. Boshlabsan. Havo, boshlab berdik. Buni materiallarni ham o'zini ishlatasizmi, bilan chiqqan vajlarni? Materiallari polni ishlaydi Xudo xolasa. Strapillar, yo'la tashiblari yetmaganini olib turibmiz bu yerga. Men obunachilar ko'rib turganlaringizdek, o'zini materiallarini ham ishlagancha ishlatamiz, ha. Strapillar oqshom keldi, narsalar keldi. Reykalar ham keldi, ha. Tashiblari ham yana polni ishlatib turibdi. Reykalari 100% toza bo'ladi. Reykalari sinib kaltalari ko'p ekan. Reykalar yaramaydi anguncha. Yo'q, reykalari umuman yaramaydi. Faqat fragonliklari, o'ralari, strapillari ishlaydi birozi. 30-40% ishlaydi Xudo xolasa. Boshqa joylari toza bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi. Xudo xolasa bir yana bir haftalik qoldi, o'xshang 5-6 kunlik ish. Xudo xolasa bozordan keyin bir ikkinchi kunlari obshipkalari kunlar bo'lmasa, Obshipkalar ham bo'ladi. Buni Xudo xolasa obunachilar pastini obshipkalar ham bo'ladi, lisini o'zlarini ham ko'rib qolaverasiz. Shu materiallarni ham Baxtiyor ham ishlataman dedi. Uy egasi yog'laylashtirib aytib ber. Deb turibdi ekan yana, ko'rib turibsizlar. Shu materiallarni ham yana o'zini o'zidan urib beramiz buni. Shuni ko'na shipirlaringiz bo'lsa ham aytaverasizlar. Iloji boricha o'zini materiallarni o'zini ishlatamiz. Ustamiz Xudo xolasa Baxtiyor ham o'zi tuzadi buni hammasini. Bugun Xonqadagi proyektimizga keldik, og'alar. Bu yerni ko'rib turganlaringizdek oxirgi kunlarına kelib qoldik. Ishlarini Baxtiyor ham ishni avjida olib borib turibdi, xudo xohlasa. Bizlar ham yuribdilar yuqorida. Ko'rishingiz mumkin, telarni. Cho'tcha bo'lib chiqdi, xudo xohlasa bom. Suyumlari berilgan. Qalin-qalin etib ko'p yeridan arang qo'ng'ishilar tarafi o'zi beklangan taxta bilan beklangan, ustini zazorini ham listdan urib berdilar. Qo'ng'ishilar tarafidan ham. Og'alar bunga 4lik matvi listdan urdik bunga, 4likdan urdik matvidan. Dim boshqacha bo'lib chiqqan bu. Videoda ko'rsatamiz sizlarni ko'cha tarafdan. Mana yo'l yon tarafına, eldi tarafına o'zlarimizdan kelgan toza strapillarni urdik buni hammasini aynan. Yon tarafına, eldine 60 tane strapil ketdi buni. Arkasına o'zidan chiqqan ko'na verjanni boygan tarafına urdik, arka tarafına. Az qolibsiz qo'ying. Xudo xohlasa oz qoldi. Xudo xohlasa yana oxirgi yillar ham Shamol. Shamol yomon bo'lib turibdi bugun. Ertaga yomg'ir o'xshaydi. Yomg'irda endi xudo xohlasa bo'lsangiz Xudo xohlasa ham buradan burun bo'lamiz. Zvoni bani bir 40 kvadratli isimiz qoldi ertaga. Buna 4lik matvidan urdingizmi inglizsi? 4lik moto yurdim. 4lik matvi urdi. Zo'r, dim qalin ulis ekan, dim zo'r. Joyman joy. 84 mi? Ağalar apişkani ko'rib turibmiz, apişkani, apişkalar dim dahshat chiqdi xudo xohlasa. Bu yerlarni kronşteyn qo'yganman, mening kronşteyn yerini qo'ygan. Kronşteyn ustidan apişkasi ham urilgan mana. Ko'rsam men turish uchun. Dim akkuratni cho'tka chiqarganlar buni ustamiz. Bu yerimizni perdevoli past edi, ikki xil ikki plan joy edi. Bir plan joyimiz balandroq, bir plan joyimiz pastroq edi. Ko'rib turganlaringizdek operator ko'rsatib shu yerlarni. Bu taraf devorimiz balandroq edi, yana ko'rgan bo'lsangizlar. Yandan keyin o'zimiz stroykadan usta aytganlikdan ag'am ustamning donishim yo'q dedilar, Ismoil ham. Shu ustani aytganlikdan o'zlari kelishdilar. Perdevor urib berdilar bunga. Ikki devorni bir xil bo'ldi, deng bo'ldi. Uruina to'g'ri bo'lishi uchun, ikki shipir tekis chiqishi uchun. Keruvchilar ham o'rildi. Cho'tchi bo'lib chiqdi, xudo xohlasa. Bir suvoq urib bir natib bersa, zo'r bo'ladi xudo xohlasa. Obunachilar, bugun Xonqadagi proyektni xudo xohlasa tamomladik. Baxtiyor ham bilan yana kvadratlari Baxtiyor necha kvadrat chiqdi beramiz? Xudo xohlasa joyni общий bittisini 597 kvadratli is bilan yakunlandi. 594lik lis urildi, eng matvi. 04 moto yurildi. 04 matvi lis urildi. Xudo xohlasa hamma ishlari bitdi. Obunachilar ya nelarni oshibkalarni ham hamma ishlarini taxlab berdilar. Ustamiz shashalarni keyin qisib berasang, u shashalarni Turbo komplektlar ertaga xudo xohlasa taxlaymiz. Boshqa ishlarimiz normal shipkalar bo'ldi, shifrlar bo'ldi, kanyoqlari, kassalar hammasi uzundan ishlandi. 04 bo'ldi. 04 bo'ldi. Hammasi zo'r ishlandilar. Oldu bu acayip. Mana usta haqqısı, usta haqqısı apişipken pulları, taxta material pulları общий 56 milyon 490 ming so'm pul bo'ldi. Hozir uyga ketib Ismoil amlam o'zini fikrlarini bilamiz. Hamma narsasini gaplashib, videoda ko'rsatib qolaveramiz hammasini. Ismoil Baxtiyor am bilan. Ismoil atayla xudo xohlasa ishlar ham bo'ldi. Ishlarni oldingiz shunda ishlar. Tavsiya etasizmi? Adamlara Baxtiyar Usta'nın işlerinden işleyeceğiz. Endi qarang, görünüb durdu. Aynı özü yoldan işləmə görüb, mən baxan işləyişinizə lekin mən məmnunam. Молодец. Bərəkəliysiz işindən. Молодец. Ustaların qolları dərd görməsin. Aynen. İstəyirəm işləyinizə muvaffəqiyyət, materialların vaxtında yetirib, vaxtında gəlib, vaxtında qoydular. Rəhmət getdi. Siz ham rahmat. Rahmat, zo'r. Dum chiroyli ish bo'ldi. Zo'r bo'ldi hammasi. Bir qani bu pataverasiz bir Partiyalar qurib berdi. Optizmdan baraka tasdaq uni. Ulan bereketimiz xudo xohlasa. Ayting Hasan. Ayting. Yaxshi. Xudoyim ishlaringizdan mol barakatini umrini beraversin. Topgan tuqqanlarim sizlarni shifoya, Ilohi. farzandlarni o'qishlarini, yaxshi kunlarini yarasin. Shu barakali ishlar tashkilotining ishlarini muvaffaqiyat tilaymiz. Shu kelgusida amdalli Xorazm oblasida shu amdalli eng oldingi qatorlarni Ilohi. ko'rib, odamlarning shunday nalarni chiqarib yurishingizga biza shodmiz. Ishlaringizda muvaffaqiyat, sog' salomat bo'ling. Rahmat siz ham. Baxtiyar ayting sizdan. Amin. Shu shifrni qaqtib zo'r bo'ldi. Xonadon ham to'ylarga giradi. Hamma shunday chiroyli bo'lib tursin. Amin. Xudo. Asal Baxtiyar rahmat sizdan. Rahmat. Kelib tur. Obunachilar esa keyingi proyektimizgacha ko'rishguncha bizlarga xizmat bo'lsa, shiper, pol xizmatlari bo'lsa 77lik 430 55 55 yo bo'lmasa o'zimning nomerim 99lik 094 62 62 murojaat etsangizlar borib ustamiz bilan ko'rib, pullarni hisoblashib, borib ishingizni bitirib beramiz. Ko'rishguncha esa layklarni bosinglar, kommentariyani fikrlaringizni bildirib qoldiraverasizlar. Rahmat.